29 avgust kuni Amudaryo tumanidagi Oqoltin ovulida 2025-yil hosili uchun g'alla ekish ishlarini tashkil etish hamda g'o'za parvarishi borasida olib borilayotgan ishlar yuzasidan seminar bo'lib o'tdi. Hududdagi Yakubova Gavhar fermer xo'jaligining ekin dalasida tashkil etilgan seminarda Qoraqalpog'iston Respublikasi Vazirlar Kengashining raisi Farhod Ermanov, tuman hokimi Sobir Xo'jametov, qo'shni tumanlar hokimlari, respublika hamda tumandagi qishloq xo'jaligi sohasi mas'ullari ishtirok etdilar. Seminarda g'alladan yuqori hosil olish maqsadida ekish ishlarini uyushqoqlik bilan tashkil etish, agrotexnik tadbirlarni o'z vaqtida amalga oshirish orqali ekin maydonlaridan samarali foydalanish yuzasidan oldinda turgan ustuvor vazifalar xususida so'z yuritildi. Shuningdek, seminar mobaynida mehmonlar paxtadan mo'l hosil olish borasida fermer xo'jaligida amalga oshirilayotgan ishlar bilan ham tanishdilar. Vazirlar Kengashining raisi Farhod Ermanov o'z so'zida respublikamiz aholisini arzon va sifatli oziq-ovqat mahsulotlari bilan uzluksiz ta'minlash hamda fermer xo'jaliklari iqtisodini mustahkamlash maqsadida g'alladan bo'shagan ekin maydonlarga takroriy ekin ekish ishlarini jadallashtirish hamda ulardan yaxshi hosil olish uchun to'g'ri parvarishlash lozimligi, g'alla va paxta hosilining mo'l bo'lishida o'z vaqtida amalga oshirilgan agrotexnik tadbirlarning ahamiyati katta ekanligi, fermer xo'jaliklari ekin yer maydonlarida suv tejovchi texnologiyalarni joriy qilish orqali sug'orish ishlarini tashkil qilish ham suvni tejashga, shuningdek, hosil mo'l bo'lishiga xizmat qilishi xususida so'z yuritdi. Fermer xo'jaliklari rahbarlariga g'alla hamda paxta yetishtirish borasida tegishli tavsiya va ko'rsatmalar berildi. Shu o'rinda ma'lumot tariqasida aytish joizki, kelgusi yil hosil uchun tumandagi 301 ta fermer xo'jaliklari va qishloq xo'jaligi korxonalari tomonidan 4800 gektar maydonga g'alla ekish rejalashtirilgan. G'alla ekish ishlarini uyushqoqlik bilan o'tkazish maqsadida 17 ta atriyat tashkil qilinib, atriyat rahbarlari sifatida hududiy agronomlar biriktirilgan. Joriy yilda g'allani optimal muddatlarda ekish uchun 71 ta yuqori unumli surum texnikalari, 12 ta g'alla ekish selkalari, 59 ta chizillar, 72 ta kultivator moslamalari, 51 ta yer tayyorlash mexanizmlari, 51 ta yer tekislagichlar, 16 ta o'g'it sepkich uskunalar, 21 ta egat olgichlardan unumli foydalanish rejalashtirilgan va ushbu texnikalar mavsum oldidan to'liq ta'mirdan chiqarilgan. Kelgusi yil hosil uchun sifat ko'rsatkichlari yuqori bo'lgan navlar, jumladan 1465 gektar maydonga Alekseyevich navi, 2436 gektar maydonga Antonina navi, 250 gektar maydonga Grut navi, 649 gektar maydonga Vassa navlarini ekish rejalashtirilgan. Bundan tashqari jami 13900 gektar g'o'za maydonlarining 11722 gektar qismini defoliatsiya qilish rejalashtirilgan. Tumanda paxtadan mo'l hosil olish maqsadida ham tegishli chora-tadbirlar amalga oshirilmoqda. 2024 yil hosili uchun 352 ta fermer xo'jaliklari tomonidan 13900 gektar maydonga chigit ekilib, sifatli parvarish qilinmoqda. Ushbu maydonlarda yetishtirilishi kutilayotgan 48500 tonna paxta hosilini sotish bo'yicha 6 ta klasterlar bilan shartnomalar imzolangan. Paxta yig'im terimi mavsumiga puxta tayyorgarlik ko'rish va uni optimal muddatlarda amalga oshirish maqsadida 310 ta terim otryadlari tashkil qilindi. Terim otryadlariga 100-150 nafardan iborat tashabbuskor guruhlar hamda mahallalarda tajribali ko'cha faollardan iborat otryad rahbarlari tayinlangan. Otryadlarga jami 17490 nafar terimchilar jalb qilinadi. Yig'im terim mavsumida 347 ta paxta tashish texnikalari, 734 ta tirkamalar, 1468 ta avtoyopqichlar, 1660 ta brezentlar, 620 ta tarozilar ishlatilishi kutilmoqda. Seminarda kun tartibidagi masala yuzasidan amalga oshirilayotgan ishlar atroflicha o'rganilib, tahlil qilindi hamda mavjud kamchiliklarni joyida bartaraf qilish yuzasidan tegishli mas'ullarga ko'rsatmalar va topshiriqlar berildi. Tortinchi sentyabr kuni mamlakatimizning barcha hududlaridagi umumta'lim maktablarida birinchi qo'ng'iroq sadolari yangrab, yangi o'quv yili boshlandi.
Amudaryo tumani maktabgacha va maktab ta'limi bo'limiga qarashli 86 ta umumta'lim maktablarida ham yangi 2024-2025 o'quv yilining birinchi kuni tantanali tarzda nishonlandi. Ilk marta maktab ostonasiga qadam bosgan 3600 nafar birinchi sinf o'quvchilariga 12 turdagi o'quv qurollari, maktab sumkasi, darsliklar majmuasidan iborat prezident sovg'alari topshirildi. Bolalar uchun tantana nafaqat maktab atalmish ma'rifat maskaniga qadam qo'yish, balki hayotidagi yangi davrga yo'l ochuvchi hayajonli, orziqib kutilgan va unutilmas sana sifatida xotiralarda muhrlandi. Har bir umumta'lim maktabida o'tkazilgan tadbirda tasdiqlangan jadvalga muvofiq tuman hokimi, sektorlar rahbarlari, deputatlar, muassasa va tashkilotlar rahbarlari, maktabgacha va maktab ta'limi bo'limi mas'ullari, keng jamoatchilik vakillari, mahalla faollari va ota-onalar qatnashdi. Tadbirlar avvalida O'zbekiston va Qoraqalpog'iston respublikalarining davlat madhiyalari yangrab, o'quvchilar navqiron avlod vakillari qo'llarini ko'ksiga qo'yib, yurt madhini jo'r bo'lib kuylashdi. 33-chi umumta'lim maktabida bo'lib o'tgan shunday tadbirda tuman hokimi Sobir Xo'jametov ishtirok etib, yig'ilganlarni Mustaqillik bayrami va yangi o'quv yilining boshlanishi bilan tabrikladi. Tuman hokimi o'z nutqida barchani yangi o'quv yili bilan qizg'in muborakbod etib, ilmga chanqoq o'quvchilar va jonkuyar o'qituvchi va murabbiylarga omad hamda muvaffaqiyatlar tiladi. Ayniqsa, maktabga ilk bor qadam qo'ygan birinchi sinf o'quvchilarini, ularning ota-onalarini, farzandlarining hayotida yangi davr boshlanayotgani bilan tabriklab, ma'rifat maskanida yetuk insonlar bo'lib kamol topishlariga tilakdoshlik bildirdi. Ta'kidlanganidek, bugun mamlakatimizda yangi O'zbekiston maktab ostonasidan boshlanadi degan ezgu g'oya asosida amalga oshirilayotgan keng ko'lamli ma'muriy islohotlar ta'lim sohasi rivojiga xizmat qilyapti. Keyingi yillarda mamlakatimizda yuzlab zamonaviy maktablar barpo etilib, prezident va ijod maktablari yoshlarimizning bilimlarini keng dunyoga namoyish etish imkonini yaratdi. Ixtisoslashtirilgan maktablar tarmog'ida esa o'quvchilar o'zlari qiziqqan fanlardan chuqurlashtirilgan tarzda ham nazariy ham amaliy bilimlarni o'rganishmoqda. Ma'lumot o'rnida yakunlangan o'quv yilida Amudaryo tumanidagi umumta'lim maktablarning 11 sinfini 2963 nafar o'quvchi bitirdi. Shundan 2597 nafari oliy ta'lim muassasalariga qabul qilish imtihonlarida ishtirok etishdi. O'quvchilardan 757 nafari imtihonlardan muvaffaqiyatli o'tishdi. Xususan 164 nafar grant, 593 nafari to'lov shartnoma asosida oliy ta'lim muassasalariga qabul qilindi. E'tirof etish joizki, 40-chi sonli umumta'lim maktabining 11-chi D va 36-chi sonli umumta'lim maktabining 11-chi G variativ sinfi o'quvchilari 100% oliy ta'lim muassasalariga qabul qilindi. Maktabning bayramona bezatilgan hovlisida tantana davom etdi. Musiqa sadosi ostida o'quvchilar bilimga chorlovchi she'r va qo'shiqlar ijro etishdi. Birinchi sinfga qadam qo'ygan o'quvchilar tantanali tarzda prezident sovg'alarini tuman hokimi Sobir Xo'jametov qo'lidan qabul qilib olishdi. Ular maktabda a'lo baholarga o'qishga, bilimlarni qunt bilan egallashga va'da berishdi. Bugun maktabimizda birinchi qo'ng'iroq tadbiri bo'lib o'tdi va tadbirimizda tumanimiz hokimi Sobir Xo'jametov ham qatnashdi va o'zining iliq fikrlarini va orzu istaklarini bildirdi. Biz unga minnatdorchilik bildirgan holda shunday katta tadbir tashkillashtirdik. Tadbirda 1-4 sinfgacha bo'lgan o'quvchilar faol qatnashdi va 1 sinflarga prezident sovg'alari topshirildi. Biz bundan prezidentdan juda ham mamnunmiz va katta rahmatlar aytamiz. Mana bugun maktabimizda yangi o'quv yili boshlandi. O'quvchilar, o'qituvchilar bari xursand, yuqori kayfiyatda maktabimizga shu ertalabdan maktabning shu ochilish marosimiga hamma yig'naldik. Shu bugun tadbirimiz yaxshi o'tdi. Tuman hokimimiz Xo'jametov kelib ochib berdi ham o'quvchilarga papkalar bilan prezident sovg'alarini topshirdi. Men shu o'qituvchilarga, o'quvchilarga bu yilgi yangi o'quv yilida yangi kuch-quvvat, yangi muvaffaqiyat, yangi zafarlar tilayman. Bunday tantanalar tumanimizning boshqa maktablarida ham ko'tarinki saviyada tashkil etildi. Birinchi qo'ng'iroq chalinganidan so'ng o'quvchilar barcha qulayliklarga ega zamonaviy jihozlangan shinam sinfxonalar sari hayajon va ishtiyoq bilan yo'l oldi. Tumandagi 22-chi sonli maktabda ham bir bo'lsak, yagona xalqmiz, birlashsak, vatanmiz shiori ostida mustaqillik darsi o'tildi. Ushbu darslarda istiqlol yillarida erishilgan yutuqlar, yoshlarimiz qo'lga kiritayotgan marralar hamda milliy tariximizning yorqin lavhalari haqida o'quvchilarga so'zlab berildi.
Zotan mustaqillik darsidan ko'zlangan maqsad yangi o'quv yilini o'quvchilar tafakkurini milliy va umum insoniy qadriyatlar, vatanga muhabbat va sadoqat, insonparvarlik tuyg'ulari bilan uyg'un holda boshlashdan iborat. Birinchi qo'ng'iroq va mustaqillik darsi tadbirlari o'quvchilar, ota-onalar, pedagoglar uchun shukuhli tarzda o'tdi. Avval xabar berganimizdek, kuz-qish mavsumi oldidan ovul va mahallalarda, ijtimoiy soha obyektlarida hamda bir qator korxona tashkilotlarida mavsumga tayyorgarlik ko'rish yuzasidan chora-tadbirlar, targ'ibot, tushuntirish ishlari, energotejamkorlik uskunalari taqdimoti tashkil etilyapti. Amudaryo tumani hokimligi binosi oldida o'tkazilgan shu kabi yig'ilishda ham kuz-qish mavsumiga tayyorgarlikni yanada kuchaytirish, fuqarolarning energotejamkor uskunalardan foydalanishlarini yo'lga qo'yish, aholining mavsumni betalofat o'tkazishi uchun zaruriy choralarni ko'rish yuzasidan olib borilayotgan ishlar muhokama qilindi. Tadbirda tuman hokimi Sobir Xo'jametov, sektorlar rahbarlari, hokim o'rinbosarlari, joylardagi mahalla yettiligi a'zolari, tegishli korxona tashkilotlar mas'ullari ishtirok etishdi. Tuman hokimi, fuqaro muhofazasi boshlig'i Sobir Xo'jametov o'z nutqida kuz-qish mavsumiga tayyorgarlik ko'rish ishlarini rejali amalga oshirish, mavsumni betalofat o'tkazish va energiya resurslarini iqtisod qilish, o'rganishlar davomida aniqlangan kamchiliklarni joyida bartaraf etish zarurligi, bu jarayonlarda har bir soha xodimi o'z ishini yanada mas'uliyat bilan bajarishi lozimligi to'g'risida fikr-mulohazalar bildirilib, mas'ullarga tegishli topshiriq va tavsiyalar berdi. Ta'kidlanganidek, kuz-qish mavsumi oldidan har bir korxona va tashkilot, ijtimoiy soha obyektlari va xonadonlarning kommunal tarmoqlari ko'zdan kechirilib, tayyorgarlik ishlari qizg'in pallaga kirgan. Xususan, aholi xonadonlari hamda sanoat korxonalarini sifatli va barqaror elektr energiya bilan ta'minlash, mavsumni betalofat o'tkazish, yuzaga kelishi mumkin bo'lgan favqulodda holatlarning oldini olish yuzasidan tizimli ishlar olib borilmoqda. Keltirilgan ma'lumotlarga ko'ra, mavsum oldidan 4814 ta aholi yashash hovli uylari o'rganib chiqilgan. Shundan 1901 ta xonadonning isitish qozoni uy ichkarisida joylashganligi, 2458 ta xonadonda esa isitish qozoni uy tashqarisida ekanligi ma'lum bo'lgan. Bundan tashqari, ko'p qavatli uylardagi 40 ta xonadonda isitish qozonlari uy ichkarisida o'rnatilgani aniqlangan. O'tkazilgan tadbirlar davomida xonadonlardagi 108 ta isitish qozonlarining dudbo'ronlari tozalangan. Xususan 29 avgust kuni Yangobod mahallasi hududidagi 34 ta xonadonning isitish qozonlari va dudbo'ronlari tozalanib, mavjud kamchiliklar bartaraf etilgan. Ma'lumki, isitish qozonlari va dudbo'ronlarni o'z vaqtida tozalash orqali tabiiy va is gazidan zaharlanish hamda yong'in kelib chiqishi kabi noxush holatlarning oldi olinadi. Tabiiy va is gazining ajralishi, nostandart va nosoz gaz uskunalardan foydalanish, talabga javob bermaydigan dudbo'ronlarni o'rnatish yoki ularni noto'g'ri o'rnatish, isitish qozonlari va dudbo'ronlarni o'z vaqtida tozalamaslik oqibatida sodir bo'ladi. Shuni ham alohida qayd etish joizki, tabiiy va is gazidan zaharlanish hamda yong'in bilan bog'liq ko'ngilsiz hodisalarning asosiy qismi isitish qozonlari va dudbo'ronlariga, shuningdek, gaz uskunalariga nisbatan e'tiborsizlik ortidan kelib chiqmoqda. Tadbir yakunida ijtimoiy soha obyektlari, ayniqsa maktab, maktabgacha ta'lim tashkilotlari va tibbiyot muassasalari hamda aholi xonadonlarining kuz-qish mavsumiga tayyorligini yanada kuchaytirish, aniqlangan kamchiliklarni joyida bartaraf etish bo'yicha muhim vazifalar belgilandi.